Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari. Mana boshlagan ishimizni ham biz nihoyat yetkazdik. Ikkinchi etaj. Mana pastgina xonalarga ham shunaqa rasollar tushirsa bo'ladi. Ko'rib o'zingizlar baho berasizlar bir. Bu hech qancha qo'lim yetadi 2 metr. Ana shu ko'rinishda bo'ldi. Bizga obuna bo'lib, klasslarni bosib mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lib qolishi mumkin.